Thank you.
Mana bo'shligi tandir anaqa non yopamiz. Hozir bir masini yopiladi, bu tandirni ichsa. Mana. Kelib ketishdan oldin abzalini kirib ketay. Bo'ldi, baraka topsinlar. Duo qilaveraman shu kerak. Inshaalloh. Nechta? Mana bittani olib turgan paqa ketyapman, keyin. Thank you.
5000 TV'de mi lan? 8000 TV'de. 340-350 TV'de. 340-350 TV'de. 340-350 TV'de.